İlim-fan taraqqiyoti olimlarning ishlari va kashfiyotlarining ahamiyati bilan belgilanadi degan edi fransuz kimyogari va mikrobiologi Louis Pasteur. Assalomu alaykum. Efirda tadqiqot ko'rsatuvi va ko'rsatuvimizning bugungi sonida sizlarni O'zbekiston Fanlar Akademiyasi Genomika va Bioinformatika markazi faoliyati bilan yaqindan tanishtirish niyatidamiz. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz markazimizga. Rahmat, salomat bo'ling. Biz tadqiqot ko'rsatuvdamiz. Xursandman. Men Mirzakamol Ayubov. Mana shu markazni bioinformatika laboratoriyasi mudiraman. Genomika va bioinformatika markazi Fanlar Akademiyasi tizimidagi eng yosh markazlardan biri hisoblanadi. Ilmiy tadqiqot markazi bu 2012-yilda Vazirlar Mahkamasining qarori bilan tashkil qilingan. Bu markazda asosan biologiyaning eng zamonaviy yo'nalishlari genomlarni tadqiq qilishga qaratilgan tadqiqotlar olib boriladi. Va markazimizda 6 ta laboratoriya va 3 ta bo'lim faoliyat boryapti shu kunlarda. Laboratoriyalarimiz eng zamonaviy tadqiqot uskunalari, reagentlari bilan ta'minlangan va biologiyadagi butun dunyo olimlari tomonidan hozirgi kunda olib borilayotgan tadqiqotlarni aynan shu markazda ham ko'rishingiz mumkin bo'ladi. Bugungi kunda O'zbekistonda yetishtirilayotgan qishloq xo'jaligi ekinlarini takomillashtirish, ularni qurg'oqchilikka chidamliligini oshirish, hasharotlarga har xil turli biotik va abiotik stresslarga chidamliligini oshirish hamda ularni kelgusida mana shu xususiyatlarini saqlab qolishga qaratilgan tadqiqotlar olib boriladi. Keling, birma-bir shu laboratoriyalarimiz bilan sizni tanishtirib o'tsam. Ushbu laboratoriyada biz kartoshka genomikasi bilan ishlayapmiz. Markazimiz nafaqat yosh markaz, balki bu joyda ishlayotgan olimlarimiz ham yosh olimlar hisoblanadi. Mana bu joyda kartoshka bilan bugungi kunda yosh tadqiqotchimiz Feruza Bobojonova ilmiy ishlarini olib boryaptilar. Keling, o'zlari bilan bafurcha suhbatlashib, qilayotgan ilmiy ishlari bo'yicha ma'lumotga ega bo'lishingiz mumkin bo'ladi. Albatta, biz ham xursand bo'lamiz. Rahmat. Assalomu alaykum. Zufa, salomat. Xush kelibsizlar. Salomat bo'ling. Bu qizg'in ish jarayonida ekansiz, biz juda qiziqyapmizki, nimalar bilan bandsiz aynan? Hozirgi kunda ushbu laboratoriyada kartoshkaning yangi navlarini yaratish bo'yicha ilmiy tadqiqot ishlarini olib bormoqdamiz. Ya'ni bu yaratayotgan navimizni hosildorligini oshirish, ildiz sistemasi yaxshi rivojlangan, erta gullaydigan va erta pishadigan yangi navlarni yaratish ustida ishlar olib bormoqdamiz. Hozirgi kunda bu bizda kartoshkada ko'proq mahalliy navlar ustida ish olib bormoqdamiz, chunki bu mahalliy navlar o'zimizni O'zbekiston tuproq iqlim sharoitiga yaxshi moslashganligi uchun ham shular bo'yicha ishni boshlaganmiz. Hozir mana yaratgan navimizning afzalligi yangi texnologiya bo'yicha yaratdik, ya'ni gen nokaut texnologiyasi. Ushbu texnologiya asosida qisqa muddatlarda yangi biotexnologik navlar olish imkoni mavjud. Agarda biz an'anaviy usulda yangi navlar oladigan bo'lsak, 15-20 yil vaqt talab etiladi. Biz hozir bu yangi texnologiya yordamida vaqtdan foydalanamiz va qisqa muddatlarda shu yangi navlarni olamiz. Bu bizani yaratgan yangi kartoshka navimizni nomini bisyor deb nomladik. Bisyor deb nomlashimizdan ham asosiy maqsad bu hosildorligi oshgan, boshqa kartoshka navlarga nisbatan, nazoratga nisbatan 26%ga oshganligi uchun ham nomini bisyor deb nomladik. Bundan tashqari boshqa navlarga nisbatan 15 kun erta gullaganligi bilan ham farq qildi. Keyin bo'lsa ildiz sistemasini yaxshi rivojlanganligi, ildizlari baquvvat, yoni ildizlari yaxshigina taraqqiy etganligi bilan ham boshqa navlardan farqli bo'ldi. Chunki kartoshkada bilasiz, ildiz sistemasi qanchalik rivojlansa, tugunaklar soni ham shunchalik ko'p bo'ladi, hosildorlik ortadi. Shu bizani asosiy erishgan katta yutug'imiz. Feruzani tadqiqotlari juda ham olamshumul tadqiqotlardan biri hisoblanadi. Sababi mana mana bu kartoshka misolini ko'rishimiz mumkin. Biz kartoshkada ushbu RNA interferensiya texnologiyasini qo'llashdan avval g'o'za o'simligida shu texnologiyani sinab ko'rganmiz va juda ham yaxshi ijobiy natijalarga erishganmiz. Ya'ni bu joyda kartoshka quyosh nuridan keladigan qizil nurlarni ko'rmaydi. O'simlikni qizil nurlarini ko'radigan genlari o'chirib qo'yilgan.
Agar o'simlik uzoq qizil, qizil nurlar, shunga o'xshagan quyosh spektridagi ba'zi nurlar ko'rmasa, ularda gullash ertalashadi. Qo'shimcha sifatida yonimizda taraqqiy etadi. O'zimiz shuni ko'rdik. Va biz o'yladikki, agar kartoshkada ham yonimizda ko'proq bo'lsa, ya'ni yonimizda takomillashadigan bo'lsa, hosil ko'p bo'ladigan shunaqa nazariy jihatdan shu g'oya keldi va shuni kartoshkada qo'llab ko'rdik va albatta buni natijalarini hozir ko'ryapmiz. Kartoshkaning ildizlari, yonildizlari ko'paygan. Natijada kartoshka tuganak hosil qilgan uchun qancha ildiz ko'p bo'lsa, shuncha ko'p tuganak va shuncha ko'p hosilga kirish boshladi. Dastlabki tadqiqotlarni dala mana mahsulot shunga qo'yaligi 25 gektar maydonda tekshirib ko'rdik va dala sharoitida ham buni natijalarini ko'rdik. Hozirgi kunda o'sha bisyor navini O'zbekiston Respublikasi intellektual mulk agentligiga patent olish maqsadida ariza topshirganmiz. Bundan tashqari Davlat nav sinov komissiyasiga ham o'sha navni sinab ko'rish maqsadida ularga ham hujjatlar taqdim etganmiz. Tez orada o'sha nav sinash jarayonlaridan o'tgandan keyin buni o'sha xalqimizga, fermerlarga tarqatamiz. Mana keyingi tadqiqot obyektimiz bug'doy hisoblanadi. Bu ham aynan shu laboratoriyaga tegishli. Bugungi kunda shu bug'doy ham juda muhim ekin turi hisoblanadi O'zbekistonda. Bu shu transgenomika va to'qimalar kulturasi laboratoriyasining yuragi desak ham bo'ladi. Chunki aynan shu joyda o'simliklar uchun maxsus ozuqalar tayyorlanadi va o'simliklar yangi ozuqa muhitlariga doimiy ravishda almashtirib boriladi. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Tadqiqotlar juda ko'p ekin turlarda olib borilyapti hozirgi kunda. Shulardan biri bug'doy hisoblanadi. Bug'doy bilasiz, mana O'zbekiston uchun juda muhim ekin turi hisoblanadi va xalqimizning dasturxonining to'kin bo'lishi aynan bug'doy bilan bog'liq. Shu maqsadda bug'doy genomikasi bo'yicha ish boshlaganmiz. Maqsadimiz bug'doy nomboqligini oshirish va hosildorligini oshirishga qaratilgan. Keling, bu hafta shu tadqiqot bilan bevosita ish olib borayotgan Shahnozaxon bilan gaplashsak, ular sizga batafsil qilayotgan tadqiqotlar to'g'risida aytib beradilar. Assalomu alaykum. Aynı damda nimalar bilan bandsiz endi? Biz tadqiqotimiz bug'doydi. Ma'lumki, qishloq xo'jalik ekinlari orasida bug'doy insonlar uchun eng muhim oziq-ovqat manbai hisoblanadi. Shuning uchun dunyo miqyosida juda katta yer maydonlarida yetishtirib kelinadi. Lekin har yilgi manbi biotik, abiotik stresslar natijasida, patogenlar natijasida bug'doy o'sha ekin maydonlaridagi hosilning ko'pgina qismi nobud bo'ladi. Bu o'z-o'zidan hosildorlik kamayishiga olib keladi. Shu muammoni yechish maqsadida o'sha markazimiz olimlari tomonidan yaratilgan fitoxrom A1 genetik vektor asosida hozirgi kundagi zamonaviy biotexnologiyaning eng yangi yutug'i bo'lgan RNK interferensiyasi texnologiyasi orqali bizda o'sha bug'doyda hosildorlik yuqori bo'lgan yangi biotexnologik nav olish ustida ilmiy tadqiqotlar olib borildi. Natijada bizda mana bug'doyda ildiz sistemasini yaxshi rivojlanganligi, tiklar sonini ortganligi hamda boshqa mahalliy navlarga qaraganda 5-7 kun erta pishishiga natijasiga erishildi. Har bir tajriba yonida o'sha nazorat variant bilan qo'yiladi. Bu o'sha nazorat varianti bu o'sha fitoxrom gen nokaut fitoxrom A1 genetik konstruksiyasi orqali olingan yangi barkamol navi. Bunda mana ko'rinib turibdi, o'sha ildiz sistemasi oshgan, bu nima beradi? Tiklanish soni oshgani, bu o'zidan ko'rinib turibdi, hosildorlik oshishiga sabab. Shunda biz hozir bu barkamol, yangi barkamol navimiz bilan gektariga 80 sentnerga shunaqa natija oldik. Hozirda endi bug'doy bo'yicha dunyo miqyosida global muammolardan biri bo'lgan bu zang kasalligi. Bug'doyda zang kasalligi ko'p uchraydi. Shu laboratoriyamizda hozirgi kunda zang kasalligiga chidamli hamda o'sha mahsuldorligini oshiruvchi, ya'ni o'sha un sifatini oshiruvchi, glikogen miqdorini oshiruvchi yangi liniyalar, biotexnologik yangi liniyalar olish ustida ham ilmiy izlanishlar olib borilmoqda. Mazaka, bergan ma'lumotlaringiz uchun tashakkur va olib borayotgan faoliyatingizda safarlar yor bo'lishini, yanada yangi cho'qqilarni, yangi maralarni zabt etishingizni niyat qilamiz.
Rahmat sizlarga ham. Markazimizda 42 ilmiy xodim ishlab, hammasi deyarli yoshlar. Yo'nalish yosh bo'lgani uchun yoshlarning qiziqishi katta. Markazimizda mana 8 yil ichida hozir kunda 16 ta nav yaratilgan bo'lib, shu navlardan 4 ta nav rayonlashdi respublikamiz bo'yicha. Va qolganlari nav sinash stansiyalarida sinovdan o'tmoqda. Bundan tashqari markazimizda 15 ga yaqin patentimiz bor. Shu 15 ga yaqin patentimizdan 5 tasi xalqaro patentlar. Bu butun dunyo bo'yicha bizga o'sha RNK interferensiya texnologiyasini Amerika Qo'shma Shtatlari bilan patent qilinib, mana shu patentni hozir Rossiya, Xitoy, Misr davlatlarida patent olindi. Bundan tashqari markazimizda hozir kunda mana ishlab chiqarishga ham tatbiq qilinmoqda. Ya'ni in vitro texnologiyasi yordamida uzum, anor, ko'chatzorlari, onalik ko'chatzorlari tashkil qilinmoqda. Mana shu onalik ko'chatzorlari bizning qishloq xo'jaligimizda bir yangi bosqichga olib chiqa boshlaydi. Bu nav mana shu uzum navini, anor navini navdorlik darajasini yaxshilash. Bu esa fermerlarga ya'ni bog'larimizni tashkil qilayotganda sifatli mahsulot yetishtirishga va sifatli mahsulotni eksport qilishga. Bu texnologiya to'g'risida qisqa aytadigan bo'lsam, in vitro texnologiyasi bu virusdan xolis qilib beradigan va bir hujayradan to'liq bir o'simlik olib, mana shu o'simlikni mikroklonal ko'paytirish yordami bilan yiliga minglab ko'chatlar olish mumkin. Hozir kunda umuman oqsillar bioinjinerligi, sintetik biologiya, ya'ni o'simliklarda dorivor xususiyati bo'lgan o'simliklarni yangi yaratish. Buni misolida mana artemizin moddasini mana shuvoq o'simligimiz bor. Shuvoq o'simligida juda kam miqdorda olinadi. Mana shuni biz g'o'za o'simligiga o'tkazib, g'o'za o'simligida artemizin moddasini sintez qilamiz. Yani bu sintetik biologiya deyiladi. Ya'ni bu yo'l bilan biz o'zimizga kerakli bo'lgan dorilarni sintez qilib, o'simlikda tabiiy sharoitda olishimiz mumkin. Bu ko'rib turgan o'simliklarimizning barchasini vilt kasalligini qo'zg'atuvchi, ya'ni suvlish kasalligini qo'zg'atuvchi fitopatogen bilan zararlaganmiz va kasallanish darajalarini baholaganmiz. Bu yerda biz yaratgan biotexnologik liniyamiz chidamli ekanligini ko'rib turibmiz. Nazorat namuna sifatida tanlab olingan Buxoro navi esa o'zini turg'orligini yo'qotib, suvliganligini ko'rishimiz mumkin. Zararlanganligi nima sabab hozir? Bu zararlanishiga, ya'ni suvlishiga sabab o'sha mikroorganizm ildiz orqali o'simlikni o'suvchi to'qimalarini zararlagan va ildiz va bargda moddalar almashinuvi buzilgan. Shuning uchun o'simliklarimiz so'ligan. Tushunarli, lekin ko'ryapmizki, yana bir nav g'o'zamizda bu jarayon kuzatilmagan, ya'ni yaxshi holatda bo'lib turibdi. Gapingiz to'g'ri. Ushbu o'simlik xalqona tilda zirhlangan o'simlik hisoblanadi. Ya'ni biz o'sha vilt kasalligini, so'lish kasalligini qo'zg'atuvchi fitopatogenni taniydigan qaychikirtib qo'yganmiz bu o'simlikka. O'sha mikroorganizm tushishi bilan parchalab tashlaydi, ya'ni bu o'simlikni zararlay olmaydi. Ko'rib turibsiz, sog'lom o'simliklarimiz bor.
Juda ko'pchilikda odamlar orasida gap yuradi. Fan odamlari ko'pincha dissertatsiya yozadi, maqolalar yozadi va laboratoriyada qolib ketadi. Lekin aynan bizning laboratoriyalarda qilinayotgan ishlar xalqqa foydasi tegishi uchun amaliyotga joriy qilishga qaratilgan. Juda ko'p yillardan beri shu fuzalovozning yil kasalligi butun O'zbekiston paxtadalarini egallagan va hosillarga judayam katta ta'sir qilgan. Bugungi kunda buni yo'l zamonaviy usulda topildi va agar tushunarli yo'l orqali aytadigan bo'lsak, biz ushbu paxtaga armiyasini, ya'ni organizmni armiyasini jalb qilganmiz va tashqaridan kelayotgan mikroorganizmlar kiritmaydi. Tadqiqotlarimiz natijasida olingan biotexnologik liniyalarimizni so'lish kasalligiga chidamligini va hosildorlik, erta pishar ko'rsatkichlarini ham baholaganmiz. Bu o'simliklarimiz nazorat namunalariga nisbatan 26-30% chidamlilikka, 5 kun erta pisharlikka va hosildorligini 8%ga yuqori ekanligini aniqlandi va olingan natijalarni tijoratlashtirish maqsadida O'zbekiston Respublikasi intellektual mulk agentligiga ariza topshirildi. Hozirgi kunda dehqon fermerlarimiz uchun har bir rayonda va har bir hududda qaysi navni ekish va qanaqa o'g'itlar berish va qanaqa biostimulyatorlarni foydalanish bo'yicha tavsiyanomalar ishlab chiqilmoqda. Va bu qishloq xo'jaligini personal yondoshish natijasida biz hosildorlikni oshirishimiz mumkin. Markazimizda keyingi yillarda mana milliy muvaffaqiyatlashtirish markazi ochildi. Bu O'zbekiston Respublikasi Kartaxen protokoliga qo'shilgandan keyin, ya'ni genetik o'zgartirilgan organizmlarni O'zbekiston Respublikasiga kirib kelishi va chegaralardan o'tishida nazorat qilishda mana shu markaz muvaffaqiyatlashtirish markazi nazorat qiladi va biologik xavfsizligi bo'yicha xulosalar tayyorlaydi. Hozirgi kunda juda ko'p bahslar olib borilyapti. Mana shu genetik o'zgartirilgan organizmlar bo'yicha. Shuning uchun buni bir ilmiy yondashib buni xavfsizligini ko'rsatib, analiz qilingandan keyin xulosa tayyorlanadi va xulosa natijasida respublikaga kirish mumkinmi, mumkin emasmi belgilab beriladi. Markazimiz yoshlar bo'lgani uchun har yili yoshlarni chet elga malaka oshirishga chiqazamiz. Yiliga kamida 4 ta xodimimiz Amerika Qo'shma Shtatlarini, Yevropa davlatlarida, Germaniya, Gollandiya, Avstriya davlatlari Xitoyda va Hindistonda malaka oshirib kelishadi. Mana shu genomika yo'nalishini yangi yo'nalishlarini tatbiq qilishda mana yaqinda bir shogirdimiz Germaniyadan o'qishini tugatib keldi. Mana CRISPR texnologiyasi, ya'ni genomlarning editing, genom editing deyiladi, ya'ni ularni o'zgartirish, ya'ni zararli bo'lgan xususiyatlarini o'sha CRISPR texnologiyasi bilan to'g'rilash mumkin va shu texnologiyani hozir biz respublikamizda birinchilar qatorida markazimizda yo'lga qo'yib, mana hosildor bo'lgan yangi navlar, biotexnik navlar yaratilmoqda. Aka, bu demak zakovat navi bo'yicha faoliyat olib boryapman deyapsiz, demak tadqiqotlaringizni. Ayni damda mana shu demak zakovat navini boshqa paxta navlaridan farqli jihatlari va afzalliklari. Zakovat o'za navining o'ziga xosligi hosildorligi 50 sentnergacha bo'lib, uning asosiy ko'rsatkichlari tola uzunligi ya'ni sanoatga o'ta muhim bo'lgan ko'rsatkichlardan biri tola uzunligi, tola mikrolineri va tola ko'ziluvchanligi yuqori sanaladi. Ushbu nav hozirgi kunda davlat nav sinash uchastkasida sinovdan o'tkazish uchun
topşirilgan hamda intellektual mulk agentligiga patent olish maqsadida topşirilgan. Hammaga ma'lumki, butun dunyoda suv tanqisligi muammosi bo'ldi. Bunga qo'shimcha tarzda albatta tuproqning sho'rlanishi ham kuchli ta'sir qilmoqda. Bu albatta abiotik stresslar, ya'ni abiotik omillarga kiradi. Bu o'simlikning rivojlanishida juda kuchli ta'sir ko'rsatuvchi omillar hisoblanadi. Biz shu markaz olimlari tomonidan g'o'zada ilmiy tadqiqot olib boramiz va o'sha g'o'zaning suvsizlikka, sho'rxoqlikka hamda sovuqqa chidamli navlari ustida ilmiy ishlar olib borganmiz. Shulardan biri bu Eskimo geni hisoblanadi. Biz g'o'zada mavjud bo'lgan Eskimo genini RNK interferensiya texnologiyasi yordamida o'chirganmiz va buning natijasida bizda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek 3ta omilga chidamli g'o'za liniyalari va navlarini olganmiz. O'zbekiston paxta yetishtiruvchi davlatlar qatorida shimoliy zonada hisoblanadi. Albatta bizaning bahorning erta kelishi va bahorda kuzatilayotgan sovuqlar paxtaning g'o'za ekilgan chigitning unib chiqqandan keyin sovuqib ketishiga olib keladi. Bizning g'o'zamiz esa, ya'ni biz o'sha olgan biotexnologik liniyamizda bu sovuqqa bardoshlilik kuzatildi. Bu albatta hosildorlikni oshiga olib keladi. Sho'rlikka keladigan bo'lsak, sho'rlik omiliga albatta bu katta stress omil hisoblanadi. Dunyoda, nafaqat dunyoda, balki O'zbekistonda ham yiliga ma'lum bir areal, ya'ni hosildor yerlar sho'rlanishga uchramoqda. Albatta, biz buni oldini olish natijasida xuddi shunday liniyalarni ishlab chiqamiz. Mana shunday bildirgan ma'lumotlaringiz uchun rahmat. Genomika va bioinformatika markazda olib borilayotgan ishlaringizda, tadqiqotlarda omadlar, zafarlar yor bo'lishini tilab qolamiz. Bizga juda ham qiziqarli bo'ldi ushbu suhbat ko'rsatuv davomida va ishonamizki, bu sohaga, ya'ni qishloq taraqqiyoti rivojiga hissa qo'shishni niyat qilgan yurtdoshlarimiz va bo'lajak olimlarimiz soni ko'payishiga biz chin dildan tilakdoshmiz. Kattakon rahmat aytamiz sizga. Markazimizga tashrif buyurganlaringizdan xursandmiz. Bizning asosiy maqsadimiz shu xalqimiz dasturxonini yaxshi bir ne'matlar bilan to'ldirish, ilmni amaliyotga joriy qilishdan iborat. Markazimizga yana bir bor xush kelibsizlar. Salomat bo'ling, rahmat. Qadrli teletomoshabinlar, ko'rsatuvimizning bugungi soni o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi dasturlarimizda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.